Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yana bugun Xorazm viloyati Shovot tumani Oltimatjondagi ishimizni yakunladik. Doniyor amizni uyida. Ko'rishingiz mumkin. Uy egasining talabiga binoan спальный sini o'rnini qo'yib berdik. Zamonaviy краник lar bilan duralyumin bataryalarimiz 500 100 degan самотек sistemaga moslashtirilgan bataryamiz, aziz do'stlar. Kilosi 11 kilo. Подача miz. Keyin keyingi joyimiz, aziz do'stlar. Keyingi xonamiz. To'g'rimizda спальный, buni to'g'risini спальный ko'rsatib o'taveradi. Mana ham shu talablar, uy egasini talabiga binoan o'rnini qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Стиралка lari, подача si, обратка seli bu yoqqa o'tib ketgan. Mana, aziz do'stlar, zamonaviy краник lar bilan chiroyli qo'yib berganmiz. Bu yaqinda yana bir спальный si bor. Buni ham o'rnini qo'yib berganmiz. Bir yoqlama ulab, чётко taqlab berganmiz, aziz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Стиралка lari 0-0 chiqqan. Nelari полный endi o'tib ketdi, 80%i trubalari полный demir sistemadan o'tdi. Самотек sistemada o'tirdik. Zamonaviy краник lar bilan ajoyib o'tirdik. Yana DPS, aziz do'stlar. Bu yerimiz zal. Zalimizga 15 qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Отхоз lar bilan tegiz bo'lib, chiroyli bo'lib joylashib turibdi. Чётко bo'lib. Shu Oltimatjondagi yurtdoshlarimiz bormi yo Shovot rayonida yurtdoshlarimiz bormi? Kelib bemalol ko'raverasizlar. Doniyor amiz uyi hozir ko'rsatib o'tamiz. Yomonda yana endi yana yop. Ibaqimiz stansiya. Ibaqimiz Urganch yo'liga ketaveradigan yo'l. Mana shu Oltimatjonni choyxonani to'g'risidagi yo'l emas, shuni ko'pirni bu yaqinda yo'ldan kelib, shundan kelsangizlar o'ng qo'ldagi uyda. Xudo xohlasa berimizni bu toza joyini o'tirdik, xudo xohlasa bu ko'na joyini ham o'tiramiz, xudo xohlasa shundan keyin. Yurib kuzatib boraverasizlar, aziz yurtdoshlar. Shu sizlar uchun harakatdamiz. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, shunchalik mehnatimizga. Yana Doniyor amiz o'zi ham yuribdi. Bu yerga yana o'rnini qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Proxota chiroylatib, ajoyib taqlab berganmiz. Qanday Doniyor aka? Tinchmi? Hammanglar qizdimi? Ko'nglingizda endi bo'ldimi отопление? Boshqalar ham tavsiya etasizmi? Bo'ldi. Yana shu hamma aytgan, aytgan vajlarimizga, aytgan ishlarimizga 1 yil mobaynida garantiya. 1 yil mut servis, 1 yil mobaynida garantiya. Bemalol telefon aytaverasiz. Bir-biridan suv oqsa narsa kelib shunday o'tib beramiz ag'a. Muammosi yo'q. Beramiz kuxnyamiz. Kuxnyamizda bir o'rni qo'yib berganmiz. Zo'r. Zaxonni qizitib maxi? Zaxonni qizitib. Ushlab bo'lmayding ota? Ushlab bo'lmaydi. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana, aziz do'stlar, bir boni devadilar. Içinden Izolyatsiya. Izolyatsiya o'rab, ustidan kauchuk trubani ham tashlab berganmiz, aziz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Boyinni o'zine 7 dona bo'kak qo'yib berganmiz. Aziz do'stlar. Keyin eng qiziqarli hozir kotelyaga o'tatirmiz. Ya'ni shegirdlar kosmetika ishlari bilan shug'ullanib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Bo'ldi, bo'ldi. Yani obраткadagi nasoslarimiz, aziz do'stlar, samotyok kraniklarimiz, nasoslarimiz, ikki yoq chetindagi аварийный kranlarimiz, aziz do'stlar. Ventilyator, regulyator, kotelimizni o'zi 4 zetli, rossiyskiy trubali, uchlik listdan bor, горячий listdan bor, aziz do'stlar. Shuni ham e'tibor olasizlar. Trubalari бесшовный qora probkali rossiyskiy trubadan, aziz do'stlar. Mana. Garantiyali pechatlarni ham urdik. Отопление Shovot deb yozsangizlar YouTube kanalidan chiqaman. Xudoyberganov Konshbek deb yozsangizlar Instagram kanalidan chiqaman. 99lik 318 08 08 telefon taverasizlar. WhatsApp, Telegramlarimiz bemalol ishlaydi. Maydonda yurgan yurtdoshlarimiz uchun. Hozir gradusi 80 deb turibdi. Yine hozir ventilyatorimiz ishlaydi. Hozir ko'ramiz yine. Yine aziz do'stlar, bu yaqinda yana qopqog'ini ichon tarafi belgili azviz narxlari qo'yilgan. Hozir yonishini ko'ramiz sizlar bilan. Yine aziz do'stlar, yonishi voh voh voh, yonishina qaranglar buni yonishini. Gradus yine 80 da bo'lib turibdi, aziz do'stlar. Yaqqanimiz hali bir kulta poya, ozgina o'din, bir mazi ko'mir yine. Yine. Bunda trubalari, bunda ziti. Yine. Qopqoqlari. Beklanishlar ham cho'tki. Legropkali. Yine. Uzoqdan ko'rinishi, aziz do'stlar. Yine mo'rlari ezbishlaridan qo'yib, chiroyli taxlaganmiz. Bemalol kotelxonani solib yuboradilar. Kotelimiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, aziz do'stlar, kotelimiz 5 og'izli горячий listdan bo'lgan, uchlik listdan bo'lgan, aziz do'stlar, rossiyskiy qora probkali бесшовный trubalardan bo'lgan, aziz do'stlar. Qopqoqlari legropkadan xili, ventilyatori 85lik, regulyatori neuro regulyatorlardan, aziz do'stlar. Yine. Arka tarafdan ko'rinishi trannikli bo'ladi, aziz do'stlar. Kotelimiz bir qator tushuntirib o'tadigan bo'lsam, tran mo'rni tozalajak vaqti pastdagi o'zini maxsus damirini tortadi, yana chelak qo'yib, shirpa musullarni to'kiladi. Zeytin tozalajak bo'lsa, o'shadan tozalaydi, pastdan kulni oladi. Lötrasini oladi-da. Berinde asosiy og'zi bedan ko'mir, o'dinlarni soladi. Bunda qo'shimcha og'zi bor, beri mabodo ham olishtirish uchun, ham ko'mirni orasida dosh, toshga o'xshagan qattiq yonmaydigan jismlar bo'ladigan bo'lsa, shularni olish o'ng'ayli bo'lishi uchun qo'yilgan qo'shimcha qopqoq. Eng tengday bo'ladigan bo'lsa, kuloladigan joy, aziz do'stlar. Bunda yana garantiyali pechatlarimiz. Yonboshdan urib qo'yibmiz. Bizlarning xizmatlarimiz bilmaydiganlar uchun aytib o'tamiz. Biza gaz отопление, стенное отопление, ko'mir отопление, barcha turdagi отопление va santexnika ishlarini professional darajada shunday bitirib, sifatlatib bitirib, syomkalanib topshiramiz. Siz faqat shu pastda turgan nomerlarga telefon etib, telefon etsangizda bo'ldi. Borib ko'rib, договор etib, uchort yozib, shunday chiroyli bitirib beramiz. Tanlovda adashmang. Biza Xorazm bo'ylab Va Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab o'z ish faoliyatimizni olib boramiz. Agar ustangiz bo'ladigan bo'lsa, shuning котёл kerakmi, batareya kerakmi, truba kerakmi, chiroyli narxda доставка lar bilan chiroyli taxlab beramiz. Bizlarni ishlarimizni ko'raman desangizlar, agar kanalimizga yangi bo'lsangizlar, "Отопление Shavot" desangizlar, YouTube kanalidan chiqaman. "Xudoyorganov Quvonchbek" deb yozsangizlar, Instagram kanalidan chiqaman. Agar maydonda yurgan yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, WhatsApp, Telegramlarimiz shu nomerimizda bor. 99 318 08 08 degan nomerlarimiz bor. Котёл imiz yine bu yoqdan ko'rinishi yine. Bu котёл. Sen videomuza bir like basib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu videoni отопление o'tiraman degan tanishlaringizga yo'q qo'yinglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.